Qo'qon shahridagi 4-sinf ichki ishlar bo'limiga olib kelingan shartli ismi Ilhom bo'lgan fuqaro ota-onasining, yaqinlarining mehridan mosuvo bo'lgan. Oilaviy sharoitim yaxshi, lekin oilaviy sharoitim yaxshi bo'lgani bilan ota-onam Rossiyada, yoshligimdan mehr ko'rmaganman. 7 yoshligimda ko'chada katta bo'lganman. Shunday bo'lsa-da u hayotda o'z o'rnini topishga intilmadi. Momaygina daromad orttirish payiga tushdi va tilanchilikni o'ziga ep ko'rdi. 10 yildan beri mana shu narsa bilan, mana shu ish bilan shug'ullanaman. Har xil topaman kuniga 100 ming, bir xil payt 200 ming bo'ladi. Ushbu fuqaro salomatligida nuqsoni borligi uchun shu yo'lni tanlaganini iddao qilmoqda. Aslida ham shundaydir. Lekin u sog'ligiga putur yetkazmaydigan kasb-kori bilan shug'ullanib, hayot kechirishga intilmadi. Chunki hozir kuniga topayotgan 200 ming so'm pulini uncha-muncha kasb egasi topa olmasligini yaxshi biladi. Ba'zilar uni tilanchilikka chiqqanida el oldida o'zini o'ta nogirondek tutadi deb aytmoqda. Nima bo'lganda ham qonunchilikda tilanchilik qilishga jazo choralari belgilangan. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 188 prim 3 moddasida aeroportlarda, vokzallarda, xiyobonlarda, istirohat bog'larida, bozorlarda va savdo majmualari hududlarida, shuningdek, ularga tutash hududlarda, avtomototransport vositalarini vaqtincha saqlash joylarida, ko'chalarda, stadionlarda, bekatlarda, yo'llarning qatnov qismida, moddiy madaniy meros obyektlari joylashgan hududlarda, jamoat transportlarining barcha turlarida va boshqa jamoat joylarida pul, oziq-ovqat mahsulotlari va boshqa moddiy qimmatliklar berishni faol tarzda so'rab, tilanchilik bilan shug'ullanish javobgarlikka sabab bo'lishi qayd etilgan. Bir necha marotaba tilanchilik qilayotganligi bo'yicha ogohlantirganmiz. Bu ishi ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksda 188 moddasi bilan qat'iy taqiqlanganligi bo'yicha ogohlantirganmiz. Hamda 26 yanvar kuni Turkiston ko'chasi hamda Mavarnahr ko'chalari kesishmasida tilanchilar turganligi haqida 102 ishonch telefonimizga xabar bergan. Biz ushbu holatni o'rganish maqsadida Turkiston ko'chasi va Mavarnahr ko'chalari kesishmasiga kelganimizda bu yerda hech qanday tilanchilar bo'lmaganligi aniqlandi. Bu hududni nazoratga oldik hamda 29 yanvar kuni tongi soat 9:10 kelgan paytimizda chorrahaga xuddi shu 102 ishonch telefoniga chiqqan fuqaro o'zi tilanchilik bilan shug'ullanib turganligi aniqlandi. Yuqoridagilardan kelib chiqib, jinoyat ishlari bo'yicha Qo'qon shahar sudida O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 188 prim 3 moddasi, 194 moddasi 1 qismi va 199 moddasi bilan shartli ismi Ilhom bo'lgan fuqaroning harakatlarida nazarda tutilgan huquqbuzarlik holati yuzasidan sud ishi ko'rib chiqildi. Huquqbuzarlik harakatlarini to'xtatish to'g'risida bir necha marta ogohlantirgan bo'lishiga qaramasdan o'ziga xulosa chiqara olmasdan yana tilanchilik harakatlarini davom ettirgan. Chorrahalarda tilanchilar ko'payib ketganligi to'g'risida yolg'on xabar berib, ichki ishlar organlari, Milliy gvardiya xodimlarini ham xizmat vazifalaridan chalg'itishga harakat qilgan. Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksi 188 prim 3 moddasi bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi, 194 modda 1 qism bilan bazaviy hisoblanish miqdorining yarim barobari miqdorida 111 ming 500 so'm jarima jazosi, 199 moddasi bilan bazaviy hisoblanish miqdorining 1 barobari miqdorida 223 ming so'm jarima jazosi, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda 34 moddasiga asosan uzil-kesil o'tash uchun 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Endi mehnat qilishga harakat qilaman, mehnat qilib pul topaman. Voqealar rivojini kuzatib, muxbirni topgan mavzusini qarang. Huquq-tartibot idoralari xodimlarining kuchi bir tilanchiga yetibdi-da degan xulosaga borishdan avval har qanday huquqbuzarlik javobgarlikka sabab bo'lishini unutmasak bo'lgani.